Eng yaxshi qiladigan ishingiz bu Ixlos surasini o'qishdir. U Qur'onning 1/3ga tengdir. Siz qiladigan eng yaxshi ish bu tunda Baqara surasining eng oxirgi 2 surasini o'qishdir. Shular sizga kifoya. Eng yaxshi qiladigan ishingiz bu har namozdan so'ng Oyatul Kursini o'qigan odamni jannatga kirishdan faqatgina o'lim ajratib turadi. Eng yaxshi qiladigan ishingiz bu uxlashingizdan oldin Oyatul Kursini o'qishdir. Shunda Alloh sizga qo'riqchi tayinlab, ertalabgacha shayton sizga yaqinlasha olmaydi. Eng yaxshi qiladigan ishingiz bu Payg'ambarimiz alayhissalom shunday degan: kim chiroyli tahorat olib shuni aytsa, قال أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله u insonga jannatning 8 eshigi ochiladi. Eng yaxshi qiladigan ishingiz bu kim subhanallohu va bihamdihi so'zini 100 marta aytsa, uning gunohlari daryoning ko'pigichalik bo'lsa ham kechiriladi. Eng yaxshi qiladigan ishingiz bu Payg'ambarimiz alayhissalom aytganlar: kim biron kishining savobiga sherik bo'lsa, xuddi shu ishni qilgandek savob oladi. Boshqalarga yaxshilik ulashing. Allohga qasamki, bir kishining siz tufayli hidoyatga qaytishi eng zo'r tuyalarga ega bo'lishdir. Ey Allohim, men va birodarlarimizga dinni o'rganishga yordam ber va senga bo'lgan taqvoimizni oshirgin.